بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الآن نبدأ في القسم الرابع وهو شرح الأصول الثلاثة، أسئلة القبر. Endi sizlar bilan birgalikda Alloh taologa hamdan keyin shuni aytamizki, endi asosiy mavzuga ko'chamiz. Bu 3 asos, 3 asl deb nomlanadi. Bu kitobning qismi. Na'am, al-asl al-awwal. Birinchi asl shundan iboratki, Man Rabbuk. Bu shu savolga javob beriladi. Sizning Robbingiz kim desa, nima javob berasiz? Na'am, idha sa'alak sa'il qal man Rabbuk, ish taqul? Sizdan so'rasa bir inson, sizning Robbingiz kim desa, nima javob berasiz? Taqul Rabbi Alloh. Aytasizki, Robbim meni Allohdir. Allazi rabbani, ay khalaqani va razaqani. Meni tarbiyat qilguvchi, meni yaratuvchim va menga rizq beruvchi Alloh deb javob berishingiz kerak. Na'am, hadi tarbiya lima yaqum bihi al-badal. Chunki rububiyat ma'nosi, ya'ni tarbiya qilguvchi, ya'ni Alloh yaratib bizni shunday tarbiya qilib, o'stirib, rizq beruvchi zot deganini ma'no bildiradi. Va anzal al-kutub va arsal anbiya va rusul alayhi as-salatu was-salam. Hadi tarbiya lil-batin. Yana shunday ma'noni bildiradiki, Allohning tarbiyasi biz uchun ikki tomondan bo'ladi. Birinchisi ruhiy tarbiya, ikkinchisi jismoniy tarbiya. Jismoniy tarbiyasi biz yaratib qo'ydi, rizq berdi. Bu birinchi tarbiya. Ikkinchi tarbiyasi ruhiy tarafdan tarbiya qiladi. Bu payg'ambarlarni jo'natadi, kitoblarni nozil qiladi. Wa huwa allazi khalaq kullal khalq va razaqal khalq. La khaliqa illa Alloh. Alloh taolo mana shu borliq koinot hammasini yaratuvchisi Alloh. Allohdan boshqa hech bir yaratuvchi yo'q. Na'am. Wa idha qila lak bima arafta Alloh. Agar yana mal adilla ala wujudi Alloh. Agar shunday savol berilsa-ki, siz qanday qilib o'z Robbingizni tanidingiz va Alloh taoloni bor ekanligiga nima dalillar bor desa, al-adilla ala wujudi Alloh kathira jiddan. Javob shunday bo'ladiki, Alloh taoloni borligiga dalillar juda ko'pdir. Wa la yumkin an yakuna hunak makhluq bila khaliq va kull wahid minna ya'rif annahu makhluq. Eng oddiy misollardan biri, har bir yaratilgan narsa albatta uni yaratuvchisi bo'ladi. Shuning uchun demak, yaratuvchi Alloh. Fa ma al-wajib alayna idha kana Alloh subhanahu huwa allazi khalaqana va razaqana va arsala ilayna al-anbiya va rusul alayhim as-salatu was-salam anzala alayna kutub. Madha nasna'? Endi Alloh bizni yaratibdi. Alloh bizga rizq beribdi va o'z tarbiyasiga olibdi. Undan keyin biz Robbimizga nisbatan, yaratuvchimizga nisbatan nima qilishimiz kerak? Uni qanday haqlari bor bizning ustimizda? Shuni bilishimiz kerak. La bud an naqum bi shukr al-mun'im al-mutafaddil bi an na'bud Alloh subhanahu wa ta'ala wa la na'bud ahad ma'a Alloh. Shunday ne'matlarni ato qilgan Alloh taologa, bizni tarbiya qilgan, yaratib qo'ygan Alloh taologa shukr qilishimiz lozim bo'ladi. Shukrni qanday ifoda qilamiz deganda, shayx, muhtaram shayx aytibdilarki, bu ibodatni faqat Allohni o'ziga qilishlik bilan Allohni shukrni ado etgan bo'lamiz. Fa kul man sarafa shay'an ولو يسير جدا لغير الله من العبادة فهو مشرك شرك أكبر. Agar biror inson ibodatni qanday bir kichik bir zarrasini bo'lsa ham Alloh taolodan boshqaga qiladigan bo'lsa, demak u shirkka bo'ladi. Na'am. Idan al-ibada haqq lillah. Demak ibodat Alloh taolaning haqqidir. La tusraf illa lillah subhanahu wa ta'ala. Alloh taolodan boshqa hech kimga bu ibodatni qilish joiz emas. Law marra wahida fi hayati sajada li ghayri Alloh, rak'a li ghayri Alloh, da'a ghayra Alloh fi ma la yaqdir alayhi illa Alloh, qal fa hadha mushrik shirk akbar. Agar inson o'zini hayotida faqat bir marta bo'lsa ham sajda qo'ygan bo'lsa, Allohdan boshqaga duo qilib qo'ygan bo'lsa, faqat Alloh beradigan narsalarni boshidan so'rab qo'ygan bo'lsa va ibodat qaysi bir turini kichkinasini ibodat hayot davomida faqat bir marta qilgan bo'lsa ham o'sha mushrikka aylanib ketadi, katta shirk qilgan bo'ladi va islom millatdan chiqib ketadi. Alloh asrasin. Mas'ala muhimma jiddan. Nahnu al-an nata'allam al-hukm 'ala al-fi'l, amma al-hukm 'ala al-ashkhas, fulan kafir, fulan mubtadi', fulan dhal, hadha laysa lana, hadha li kibar al-ulama, lil mahakim ash-shar'iyyah. Nahnu nata'allam wa nu'allimu an-nas wa nuhadhdhiru an-nas. Bu yerda muhim bir mas'ala borki, hozir sizlar bilan birgalikda o'rganayotgan masalamiz bu amalni hukmida bo'lyapti. Ya'ni amal qiluvchining hukmi emas, balkim amal qanday, tavhidmi shirkmi shu vaqtda, lekin kim qilayotgan bo'lsa
kofir bo'ldim bo'lmadim, bunga katta olimlar javob beradi. Bu bizning ishimiz emas. Qozilar javob beradi bunga. Kofir bo'ldim bo'lmadim, islomdan chiqib ketdimmi. Lekin bizning ishimiz hozir nimani o'rganishlik, qaysi narsa shirk bo'ladi va shundan ehtiyot bo'lish uchun shu narsada o'rganishimiz kerak. Vallohu a'lam.